Tekinga poyabzal? Shunaqasi ham bo'ladimi? Biz uchun har bir obunachimiz juda ham qadrli va biz ushbu obunachilarimizni rag'batlantirish maqsadida kichkinagina konkursga qo'l urdik. Ushbu konkursimizda deyarli oshiqcha shartlar yo'q, akalar. Qaranglar. Sharti juda ham oddiy. Bizga подписка bo'lgan bo'lishi kerak. Ushbu video izohi ostida to'rttagina do'stingizni belgilaysiz va kreativ izoh yozasiz. Izohingizda e'tibor bering, Amir so'zi qatnashishi kerak. Amir so'zi qatnashgan kreativ izoh yozasiz. Bir hafta vaqt belgilaymiz. Bir hafta ichida kimni izohi eng ko'p layk to'plasa, mana shu krossovkamizni bepulga taqdim etamiz. Va bugun 8-oktyabr bo'lsa, roppa-rosa bir haftadan so'ng 15-oktyabr kuni g'olibni aniqlaymiz. Aytgancha, mani kiyinish uslubimga krossovka mos emas deganlar uchun mana bunaqa makasinlarimiz ham bor. Modellarni bemalol tanlab olsangiz bo'ladi. Mana shunaqa kategoriyada krossovka и makasinlardan birini tanlab olsangiz bo'ladi, akalar. Hammanglarga omad tilaymiz. Aktivni bosib, подписка ni bosib, layklarni bosib, qo'llab turasizlar degan umiddamiz. Amir Shoes hammanglarni doimo hurmat qiladi. Salomat bo'linglar.